Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salati ve etemut teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme fakkihna fiddin ve allimna tevil. Nurul İzah kitabı esasıda berib borilayotgan derslerimizning namaz kitabıdan 4-chi dersi. Babu şurutis salati ve erkanuha. La budda minhu li sihhatis salati. من 27 شيئا الطهارة من الحدث وطهارة الجسد والثوب والمكان من نجس غير معفو عنه حتى موضع القدمين واليدين والركبتين والجبهة على الأصح وستر العورة ولا يضر نظرها من جيبه وأسفل ذيله واستقبال القبلة فللمكي المشاهد فرضه إصابة عينها ولغير المشاهد جهتها ولو بمكة على الصحيح والوقت واعتقاد دخوله والنية والتحريمة بلا فاصل والإتيان بالتحريمة قائما قبل انحنائه للركوع وعدم تأخير النية عن التحريمة والنطق بالتحريمة بحيث يسمع نفسه على الأصح ونية المتابعة للمقتدي وتعيين الفرض وتعيين الواجب ولا يشترط التعيين في النفل والقيام في غير النفل والقراءة ولو آية في ركعتي الفرض وفي كل النفل والوتر ولم يتعين شيء من القرآن لصحة الصلاة ولا يقرأ المؤتم بل يستمع وينصت وإن قرأ كره تحريما والركوع والسجود على ما يجد حجمه وتستقر عليه جبهته ولو على كفه أو طرف ثوبه إن طهر محل وضعه وسجد وجوبا بما صلب من أنفه وبجبهته ولا يصح الاقتصار على الأنف إلا من عذر بالجبهة وعدم ارتفاع محل السجود عن موضع القدمين بأكثر من نصف ذراع لم يجز السجود إلا لزحمة سجد فيها على ظهر مصل صلاته ووضع اليدين والركبتين في الصحيح وشيء من أصابع الرجلين حال السجود على الأرض ولا يكفي وضع ظاهر القدم وتقديم الركوع على السجود والرفع من السجود إلى قرب القعود على الأصح والعود إلى السجود والقعود الأخير قدر التشهد وتأخيره عن الأركان وأداؤها مستيقظا ومعرفة كيفية الصلاة وما فيها من الخصال المفروضة على وجه يميزها من الخصال المسنونة أو اعتقاد أنها كلها فرض حتى لا يتنفل بمفروض نمازنين شرط وركن لارا نماز درست بولش اوچون نمالار لازم لگه نماز درست بولش اوچون 27 نرسة توپلش شرط حدث tahoratsizlik, junub, hayz va nifosdan poklanish. Tana, libos va namoz o'qiladigan joyning afv qilinmagan, man qiluvchi narsalardan pok bo'lishi. Oyoq, qo'l, tizza va peshona qo'yiladigan joylarning ham pok bo'lishi. Avratning to'silgan bo'lishi. Yoqa yoki etakdan avrat joylari ko'rinib qolishining zarari yo'q. Qiblaga yuzlanish. Makkada Ka'bani ko'rib turganlar uchun Ka'bani o'ziga yuzlanish, ko'rmaydiganlar uchun Ka'ba tomonga yuzlanish farzdir. Namoz vaqtini kirishi, vaqt kirganiga ishonch, qanoat hosil qilish, niyat qilmoq, takbiri tahrima qilish, takbiri tahrimani uzmasdan tik turgan holda rukuga egilmasdan avval qilishlik, niyatni takbirdan oldin kelishi, kechikmasligi. Iftitoh takbirini o'zi eshitadigan darajada balandroq aytish. Iqtido qiluvchi imomga ergashishni niyat qilishi. Qaysi farz o'qilishini niyat qilish. Qaysi vojib o'qilishini niyat qilish.
Naflda esa tayin qilish shart emas. Nafl namozlardan boshqa namozlarni tik turgan holda o'qish. Qiroat. Farz namozlarining 2 rakatida, vitr va nafl namozlarining barcha rakatlarida bir oyat bo'lsa ham qiroat qilish. Namozning durust bo'lishi uchun Qur'ondan biror oyat belgilanmagan. Ya'ni falon oyatni o'qish shart deyilmagan. Ergashuvchi, iqtido qiluvchi qiroat qilmaydi. Imom ovozini chiqarib o'qiganda eshitadi, maxfiy ichida o'qiganda jim turadi. Qiroat qilishi makruh tahrimiydir. Ruku qilish. Sajda qilish. Hajmi bor va ustiga peshonasi o'rnashadigan joyga sajda qiladi. Agar pok bo'lsa, kafti yoki kiyimining bir chetiga ham sajda qilsa joiz. Burnining qattiq joyi va peshonasi bilan sajda qilish vojibdir. Faqat burunning o'zini yerga qo'yish peshonada biror uzr bo'lmasa joiz emas. Sajda qilinadigan joyning oyoqlar turgan joydan yarim zirodan, taqriban 25 santimetrdan baland bo'lmasligi. Yarim zirodan baland joyga sajda qilish joiz emas. Illo izdihom sababli bo'lsa, ayni namozini o'qiyotgan boshqa kishining orqasiga sajda qilishi mumkin. Sajdada ikki qo'lni, ikki tizzani, ikki oyoq barmoqlaridan bir qismini yerga qo'yish, oyoqning ust yuz qismini yerga qo'yishning o'zi kifoya qilmaydi. Sajdada ikki qo'lni, ikki tizzani yerga qo'yish, ikki oyoq barmoqlaridan bir qismini yerga qo'yish vojib. Oyoqning ust yuz qismini yerga qo'yishning o'zi kifoya qilmaydi. Rukuni sajdadan avval qilish. Sahih qavlga ko'ra, birinchi sajdadan so'ng boshini ko'tarishga yaqin holgacha ko'tarilish, tik turish. Ikkinchi sajdaga qaytish. Tashahhud miqdoricha oxirgi qadada o'tirish. Oxirgi qadani rukulardan kechiktirish. Barcha arkonlarini uyg'oq holda ado etish. Namozning kayfiyatini bilish. Shunday holdaki, qay namoz farz va qay biri sunnat ekanini ajrata oladigan darajada ilmli bo'lishlik. Adashib farzni sunnat deb niyat qilib qo'ymaslik uchun farzni farz, sunnatni sunnat deb e'tiqod qilish. Arkanus solati wal arkanu min al-mazkurati arba'a. Al-qiyamu wal qira'atu wal ruku'u was sujud. وقيل القعود الأخير مقدار التشهد شرائط الصلاة وباقيها شرائط بعضها شرط لصحة الشروع في الصلاة وهو ما كان خارجها وغيره شرط لدوام صحتها نمازنىڭ ركنلاري يۇقارىدا زىكىر قىلىنغان نەرسەلەردىن قۇيىدىغى 4-تەسى ركنلاري قيام تىك تۇرماق قىرائەت قىلماق ركوع قىلماق ۋە سەجدە قىلماق Ba'zilar oxirgi qa'dada o'tirish ham rukun deganlar. Namozning shartlari. Zikr qilinganlarning qolganlari, ya'ni 4 rukundan qolganlari shartlardir. Ulardan ba'zilari, ya'ni tashqarisida bo'lganlari namozga kirish durust bo'lishi shartlari. Boshqalari esa durustligi davom etishi shartlaridir.